Obunachilar, yaxshi borsizlar. Birachkani qo'llab-quvvatlaymiz. 10 mingta bo'lsa, men bilan birga bir o'ynaydi. Hozir mana Akbar Etto bilan birga bir basketbol o'ynaymiz. Ukam, sen boshla. Chiqasiz. Bo. Ha? Chiqasiz shon. Yutqizing, davay, yutqizing ukam. Boshla. Voy. Orqanachasi turib qo'yaymi? Jinnini yoqyapti. Bittamidi deydi. Ha, yana ikkitangni. Olmaysiz. Qora berdim, Sardor aka, hozir. Ko'rasiz. Shasharni beradi, ishtonimni berasan. Bo'l boshla. O'zdan jarqir o'ynamaysiz. Ana endi kelinglar, videoni shu joyida to'xtatib, Sardor Etto haqida ozgina gaplashamiz. Sardor Ettoni bilganlar bor, bilmaganlar bor. Sardor Etto basketbol turniri bo'yicha 20 karra jahon chempionati bo'lgan. Va Sardor Ettoni yutish uncha-munchasiga emas. Men yutdimmi, yutmadimmi, buni video davomida ko'ramiz. Videoga like bosib, kanalga obuna bo'lib qo'yinglar. Videoni davomini ko'rishda davom etamiz. Yusuf tashani Akbar mana mayli. Revansh bo'ladi hozir. Revansh olaman. Revansh bo'ladi. Xo'p. Mana Akbarga vazifa. Og'aning nima bu kimi topkin deb, ozgina basketbol o'ynab tayinlab. Yusuf tashadi Akbar mana patimni yo'lib tashadi. Talant. LeBron James. Xo'p. Akbar. Shu ham tushdi. Deb allayman, tushmadim bunisi. Lekin xo'p, bunga mana taklifim. Sen ozgina basketbol o'ynashni o'rgan. Bitta o'rtog'ing nima bu kim olib kelganda tayinlaninglar ozgina. Ha. Sizlar qachon revansh bo'ladi? 20 marta churgan. 20 marta? Ha, o'rtog'ing bilan o'ynagan paytingda 20 marta churgan. Hop. Keyin revansh bo'lib bo'lmasligi haqida o'ylab ko'ramiz. O'ylab ko'rasiz. Bo'lish aniq emasmi? Mana shu videoning prosmotri 10 mingga chiqsa revansh qilamiz. 10 ming. Ha. 10 mingga chiqsa kattaroq qilib o'ynaysiz. Bitta setka. Ya, ukam. Kichkinasi yetadi senga, kattani o'ylama. O'zi men ham unaqa zo'r o'ynamayman. Qo'lim chiqib qolgan, yoshligimda Akbar deligimda yorardim men, Akbar deligimda. Hozir meni qarib qolganmiz ozgina, to'g'ri tushunasizlar? Shuncha harakat qilib, mehnat qildi bola, videosiga like bosib qo'yinglar. 10 mingta bo'lsa, men bilan birga bir o'ynaydi. Birga bir emas, yarimtaga bir. Bitta qo'lda o'ynay olamanmi? Obunachilar, yaxshi borsizlar. Birachkani qo'llab-quvvatlaymiz. Chunki bilasizlar, ay! O'rgan bor, bu kimni top. Agar yana Sardor Etto bilan revansh bo'lishini xohlasanglar, videoga like bosib qo'yinglar. Mana shu videoning prosmotri 10 mingga chiqqandan keyin revansh bo'ladi.